Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilar va bizning guzarga olib kelgan Fedor D. Mainenter. Bugungi dasturimizdagi stanogimiz Qoraqalpog'iston Nukus shahriga. Stanogimiz o'z qobiliyatlari 26 xil dizaynda 180 mo'ljallangan. Bundan tashqari o'zlang ideya qilib bundan ham ko'proq mahsulot chiqarishdan keyin Stanogimiz nasadkalar soni 8 talik nasadka. Boshidan boshlab keling boshidan. Yonboshdagi nasadkasigacha qo'yilgan. Qo'shimcha qolib boyaga aytgan nasadkamiz omagatori bukilgan ekzemplyarlar sim qolipi o'zidan chiqqan bukilgan mahsulotlari hop bukilgan detallari turiga qoladi xo'sh qolplar bilan hozir lola qolib qo'yildi melon va deko qolplari ham qo'shib beriladi to'qishlarni o'rgatishga bu yerga kelishlaring mumkin hozir ko'kinimiz narada yerga olib qo'yilgan holatda turibdi ekan stoykasi deko stillari mana dekoni tayyorlanayotgan holatlari ko'kin joyiga ilingan yo'q xolos hop to'qish sirlarini ham o'rganib ketsalar bo'ladi bugun murodbaxsh arafa kuni ekan xullas ertaga idi qurbon xudo xohlasa ana ishxonani ichidagi vaziyat stanoklar zakazlarga tayyorlab berilyapti bitgan stanoklarimiz bor o'sha bayramda o'tkazib olib ketsamiz deyishyapti odamlar olib ketadigan klientlarimiz hop ichkaridan syomkalar davom ettiramiz yotoqxona uyimizda haligi ko'pchilik so'raydi hamma har xil savollar bilan murojaat qilishyapti letniy hammomimiz bor kelib bir haftadan bir oygacha sharoit yotib bemalol shu yerda o'rgansalaring bo'ladi hammom ko'pchilik so'raydi hojatxona muammo emasmi deb hojatxonasi ham bor yonida hammom hojatxona ham bor xullas bu yerda to'qish sirlarini o'rganaman degan odam bugun o'sha arafaligini hisobiga odamlardan ishchilarimiz dam olyapti deko karkaslari materiallar xullas anaqa kachelar hozir to'liqroq ko'rsataman deko fasonimiz to'qilayotgan holati qadrli do'stlar mabodo 100 zakaz bermoqchi bo'lsalar ham bemalol описаниеda номер yozib qoldiraman xudo xohlasa zakaz berib o'zlarga kerakli ma'lumotlar so'rashlaring mumkin mana bu kachelarimiz hozir joyiga ilingani yo'q nos tikka qilib turib tikka holatda ko'rsataman biroz noodatiy hali bitgani yo'q 100% anaqa yig'lari bakka o'xshab chiqadi anaqa holatda judayam chiroyli bitgan holati hali 100% tayyor emasda o'shani hisobiga buni to'liqroq ko'rsatganim yo'q halisa hop mana shunaqangi ko'rinishda chiqadi bizda faqatgina o'sha faqat nimani o'zi emasda haligi quruq stanokni o'zini sotmaymiz anaqangi divan holatlari bor deysizmi endi bu hozir ayollarni xonasi ayollarni xonasi endi video syomka qilib boryapman naryoqda yigitlarni xonasida ham bundan ham chiroyli narsalar bor endi bir особый video tayyorlayman shu video tayyorlaganimda butun hamma narsani bor narsani video qilib reklama qilishga harakat qilaman xudo xohlasa manzillarni eslatib o'tadigan bo'lsak farg'ona viloyati buvayda tumani kamar qishlog'i mo'ljal orientirimiz 3-maktab mana hozir kanikulligini hisobiga ozgina dam bergan bolalarga ichkarida remont ketyapti hop mana shunaqangi joylar kelib soya salqin joylar ekan maza qilib dam oldik deb yozgi ta'tilni shu yerda o'tkazsalar ham bo'ladi hamma hunarli bo'lib qolasizlar в общем mana shu yerda bor sir sinoatni sizlarga ko'rsatib o'rgatamiz hech qanaqangi yotoqdan ham muammo yo'q oziq ovqatdan ham muammo yo'q ishdan ham muammo yo'q mana karkazlar xudo xohlasa bitib yotibdi o'zlarga kerakli ma'lumotlarni o'sha telefon qilib ham so'rasalar bo'ladi bu yerda ham stanoklarimiz bitgan stanoklarimiz bor ular ham zakazga xudo xohlasa bayramdan keyin chiqaramiz xudo xohlasa bularni xo'sh bitta ikkita uchta bu yoqdagisidan to'rtta mana stanogimiz Qoraqalpog'istonga ketyapti xudo xohlasa sizlar bilan Dilmurod Polvon bo'ldi video foydali bo'lgan bo'lsa like tugmalarini bosib qo'llab quvvatlashlarga umiddamiz kanalni kuzatib boring yangi bo'lsangiz obuna tugmasini bosib video foydali bo'lgan bo'lsa like tugmalarini bosib qo'llab quvvatlashlarga umiddamiz e'tiborlaringiz uchun rahmat hammaga salomat bo'linglar